Tashqi ko'rinishimiz bizni ichki holatimizga bog'liq. Demak, siz butunligicha o'zingizni qabul qila olmayapsizmi? Demak, o'zingizga bo'lgan ishonchingiz past. Ishonchi past odam a, nozik bo'lganda ham qabul qila olmaydi o'zini, vazni ortganda ham qabul qila olmaydi. Baribir nimadir kam bo'lib turaveradi, nimadir kam. Vazni oshsa ham nimadir kam, vazni oshgani kam. Vazni yo'q bo'lsayam nimadir kam, qayerlarinidir endi to'g'irlash kerak. Ya'ni bu tugamaydi, bu tugamaydi. Shuning uchun asosiy e'tiborni ishonchga qaratishimiz kerak va o'zimizga bo'lgan ishonchni orttira olishimiz kerak. Har qanaqa holatda biz vaznimiz ortganmi, vaznimiz ortmaganmi, ko'rinishimiz bugun yaxshi emasmi, yaxshimi, hammasini qabul qilishimiz kerak. Hurmat qilishimiz kerak. Nihoyatda chuqur hurmatda bo'lishimiz kerakki, shu holat uchun. Mani yaqinda bitta, konsultatsiyaga yozilgan mijozim rosayam hamma qiyinchilikni o'zlariga olarkanlar-da. Ya'ni inson qiyinchilik ongida bu normal holat. Ya'ni u bolalikdan, o'sha ota-onadan berilingan programma. Man aytib o'tdim, DNK xotirasi. DNK xotirasi bu ishlayveradi. Siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi, bu gen ishlayveradi. Demak, ota-onada qiyinchilik programma bormi, siz istaysizmi, istamaysizmi, sizda o'sha qiyinchilik programma bo'laveradi. Faqat ongli ravishda kuzatib, bu maniki emas, bu programma maniki emas, bu ota-onamga tegishli deganingizdagina to'xtaydi bu programma. Ya'ni agar anglamasangiz uni olib ketaverasiz, shunaqa yashayverasiz. Ayol butunlay qiyinchilik ongida hamma narsa, ya'ni hamma imkoniyat bo'lishiga qaramasdan uyda ishiniyam, bolaga qarashniyam, ishlashniyam, hamma narsani, butun hamma narsani olgan. Ya'ni hamma narsani o'ziga olgan, o'zi ishlashi kerak bir kunda 4 soat uxlayotgan xolos. 4 soat uxlaydi. Bu menga normalmi, yetadi menga deydida. Ya'ni charchayapman deganiyam gapirmaydida. Ya'ni charchayapman deyishing ham mumkin emas, tushundingmi? O'ziga aytib qo'yganda. Ya'ni shunaqa vaziyatlar bo'lganki, qara hayotida endi o'sha bolaligi og'ir o'tgan, bolalikda qiyinchilik o'tgan, aytib berdi. Misol uchun, nongayam pulimiz bo'lmagan paytlari bo'lganda, shunaqa bo'lganda, o'shaning uchun ham qara nongayam puling bo'lmasdan yuruvding, endi shunaqa qiynalsang ham yashaysan, tushundingmi? Hech qachon menga qiynalyapman yo charchadim yo bir nima to'ydim demaysan. Yani o'ziga va'da berib aytib qo'yganda, qarish boshlanib ketganda, yo'q nima, endi buni qarigan qabul qilolmaydi. Ya'ni nega qarish kerak? Ya'ni 4 soat uxlasayam, shu hamma narsani o'ziga olgan bo'lsayam, qiyinchilikda yashab turgan bo'lsayam, hamma imkoniyat bo'lsayam, qiyinchilik berib turgan bo'lsam, lekin o'sha holatda ham qiynalsayam nima chiroyli bo'lib, yosh bo'lib turish kerakda. Qarangki, talabni qarangda, o'zimizni talabimizni qarang. Qanaqa bu talab? Qanaqa bu majburiyat? Ya'ni nega bunaqa majburiyat beryapsiz hozir siz o'zingizga dedimdimi? Nega bunaqa talab qo'yyapsiz? Qarish kerak, qariydi. Конечно, siz charchoq bermayapsiz, ishlataveryapsiz. Bitta xodim olsangizda tinimsiz ishlataversangiz, dam bermasangiz, sovg'alar bermasangiz, oylik to'lamasangizda xudoga tasavvur qiling. Oylik to'lamayapsiz, hech narsa faqat ishlatyapsizda, u qarimasinmi? Qariydi, конечно. Qachon gullaydi, qachon yashnaydi, qachon chiroyli bo'ladi, qachonki siz unga dam bersangiz, sayohatlab bersangiz, sovg'alar olib bersangiz, "Молодецman jonim, mana buni qila oldingsan." Bitta yutuqqa erishdingizmi, misol uchun uyingizni tozalay oldingizmi, nimadir sovg'a bersangizda, "Молодец, mana bu senga zakолка, чё заколка? Mana senga zakолка, mana jonim, yangi zakолкаsan. Chunki bugun uylarni chiroyli qilib tartibga keltirib qo'yding. Demak, uyda tartibga keltirdingmi, demak, xayollarimizni tartibga keltirding, hayotimizni tartibga keltirding." deb, o'zingiz erkalatsangiz, "Mani jonim, ertalab uyg'onibdi, bugun kayfiyati qanaqa? Qanaqa bugun uyg'ondi? Qanaqa turdi, kayfiyating yo'qmi? Nimalar uyg'onib ketdi? Qaysi xotiralar uyg'onib ketdi sanda jonim? Qachon gaplashganmiz oxirgi marta o'zimiz bilan?" Ya'ni bular hammasini o'zimizga berishimiz kerak bo'ladi. Demak, qanchalik o'zimizni qo'llasak, o'zimizni quvvatlasak, ya'ni o'sha tanamizdan foydalanmasak, tanamizni butunligicha qabul qilsak, shunchalik vaznni kamayishi, vaznni ya'ni o'sha his qilaversak, hamma stresslar yashab o'tding, kechir jonim. Jonim, seni yaxshi ko'raman, seni qo'llab-quvvatlayman, seni sevaman. Nima bo'lgandayam man seni yaxshi ko'raveraman. Qanaqa holatda bo'lsang ham yaxshi ko'raveraman. Ajinlar tushab turgan yuzlaringdan o'paman jonim. Shuncha vaziyatdan o'tib oldik, shuncha qiyinchilikdan o'tib oldik. Shunaqa holatlardan o'tdik jonim.
Shunaqangi to'siqlardan o'tdik. Bizni cheklab qo'yishdi, erkinligimizni olib qo'yishdi. Shundayam biz yashab qoldik. "Mo'minjonim" deb qancha o'zingizni qo'llab-quvvatlasangiz, qancha borligicha his qilsangiz, man sani to'g'rilayman hozir deb sport bering, ko'proq правильный питание, ya'niki pitaniyangiz bilan to'g'rilang, ya'ni his qiling. Nega bunaqangi ko'p masalan, ha deb go'sht yeyilaveryaptimi, ha deb xamirli ovqat yeyilaveryaptimi? Demak, nimadir borki bo'lyapti. U bo'yicha ongingiz bilan ishlang, ruhiy rivojingiz bilan ishlang. O'sha sizni xamirli ovqatga, go'shtga tortyap turgan og'riqni olib tashlang tozalab. O'sha shirinlikmi, shirinlik tortaveryaptimi, sevgi, mehr yetishmayaptimi, o'sha sevgi, mehr bilan ishlang. O'zingizga yarating o'shani. O'sha sevgini ichki holatingizdan uyg'oting. Ya'ni bularni hal qilish kerakda. Просто tashlab qo'ymaslik kerak.